بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى مدد سربس فرزان تربية ساقدة كدار سمزة davom ettiramiz. Biz har darsda, darsni boshidan bir takror qilamizki, bu muhim narsa. Chunki hammamiz uchun kerakli bo'ladigan kunlik vazifamiz. Hammada, ko'pchilikda masalan, alhamdulillah Alloh bergan farzandlar bor. Qaysimiz otamiz, qaysimiz bobomiz. Farzand tarbiyasiga juda, ya'ni ehtiyojimiz bor. Biz mana shu narsani agar yaxshi eplab qila olsak, juda katta ish qilgan bo'lamiz inshaalloh, Alloh tizni bilan. Buning uchun biz farzand tarbiyasini boshidan boshlab, farzandni dunyoga kelishdan oldingi qiladigan ishdan boshladik. Uylanish haqida, yaxshi ayol tanlash haqida. Undan keyin bola tug'ilgandan keyin qilinadigan ishlar, masalan, aqiqa qilish, tug'ilgandan keyin. Undan keyin bolani tarbiya berish, birinchi bolaga iymoniy tarbiya berish, undan keyin jismoniy tarbiya berishlik, xulqiy tarbiya berishlik, axloqiy. Bundagi nimalar qilish kerakligini batafsil aytdik. Aqliy tarbiya berishlik bolaga. Buni birinchisi ta'lim berishlik. Bolaga qanday ta'lim beriladi, nimalar qilinadi, asosiy ta'limda nimalarga e'tibor beriladi, bular haqida gapirdik. Keyingisi bolani nima? Ruhiy tarbiyasi haqida. Ruhiy tarbiya nima sababdan buziladi boladagi ruhiy tarbiya? Masalan, tahqirlashlik, bolani haqoratlashlik, urush so'kishda ruhiy tarbiya buziladi. Odamlar o'ylaydiki, bola qachonki qo'rqsa jim o'tiradi deydi. Qo'rqsa tarbiyali bo'ladi deb o'ylaydi. Bu juda xato tushuncha bu. Qo'rqib emas, o'zi tushunib rioya qilish kerak odam. Ana o'shanga olib borish kerak. O'sha odamlar bunday qarasangiz, hayvonlarni o'rgatadi. Oddiy hayvonlar, mana delfinlarni qanday o'rgatgan, odam hayron qoladi. O'rmonda yuradigan yovvoyi hayvonlarni, sherlarni o'rgatadi odamlar. Bir narsalar qiladi, masalan, maymunlarni qanday o'rgatgan. Odamni ajablantiradigan darajada ishlar qiladi. Shug'ullangandan bo'lyapti u narsa. O'shlarni urib o'rgatmagan. Lekin o'shani qildirib-qildirib bir qiziqtirib o'rgatgan, hatto aqli yo'q bo'lgan hayvonlarga o'rgatyaptimi? Bu inson farzandi, Alloh taolo insonni eng yaxshi suratda yaratdi degan. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Insonni eng go'zal ko'rinishda yaratdi degan. Hamma tomondan. Inson uchun yaratildi. Butun osmon va yer va yerdagi narsalar, osmondagi narsalar inson uchun yaratildi. Bu juda katta inson uchun Allohning karomati bu. Takrim, hurmat qilishlik. Valaqad karramna bani adam. Alloh taolo buni qattiq ta'kid bilan aytayapti, laqad deb. Biz inson bolasini, odam zotni mukarram qildik. Hatto farishtalarni sajda qildirdi odamga. Ularga bildirmagan narsani Alloh taolo insonga bildirdi. Va shunaqangi katta bir ne'matlarni inson uchun tayyorlab qo'ydiki, Alloh taolo aytgani kabi, a'dattu li ibadiyas solihin ma la aynun ra'at va la udhunun samiat va la khatara bi bali ahad. Men solih bandalarim uchun shunday bir ne'matlar tayyorlab qo'ydimki, ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, biror kimsa xayoliga kelmagan narsalar tayyorlab qo'ydim degan. Bu narsalar hammasi Alloh subhanahu va taolo bandalarga qanchalik, ya'ni inoyat qilganligi, fazli, marhamati ko'rinadi. Mana shunda biz bu yerda bizni Alloh taolo xalifa qildi. Xalifa degani yerni obod qiluvchi qildi. Shuning uchun ham agar qiyomat qoyim bo'lib qolsa ham sizlarning qo'llaringni, bittalaringni qo'lida bir xurmoni ko'chati bo'lsa, ikki qodir bo'lsa ikib qolsin deganlar. Shu darajada biz obod qilishlikka buyurilganmiz. Obod qilishlikda eng katta ko'rinishligi bu farzand tarbiyasi bo'ladi. Chunki bizdan qoladigani shu, umrimizni barakasi shu, orqamizdan qolib duo qiladigan, bizni ko'zimizni quvontiradigan eng yaxshi inson biz uchun farzandimiz bo'ladi. Mana shunda biz tarbiyada xatoga yo'l qo'yib qo'yamiz. Mana hozir biz ba'zi narsalarda aytganimizdan o'zi bilyapmiz hammamiz hamki, ko'p narsalarda biz xato qilgan ekanmiz. Hamma o'z biluvchi tarbiya qiladi. Ba'zi odam o'zini xulqidan kelib chiqib tarbiya qiladi. Qaysidir ota qattiqqo'l, qaysidir ota-ona bor bolasini erkalatib nima qiladi? O'zicha deydi, o'ylaydi, erkalatsa bola yaxshi bo'ladi. Aslida ikkosi ham xato. Qattiqqo'llik qilsa ham uni ruhiyati buziladi, erkalatib yuborsa ham ruhiyati buziladi. Buni biz oldin aytib o'tdik. O'zini hamma narsani me'yori bo'ladi. Maqsad bolani tarbiya qilishmi? Uni o'ta erkalatib yubormaslik kerak. Ha deganda ma deb hamma narsani beruvish kerak emas. Ha deganini olib yuraverib, uni sog'ligini ham buzib qo'yadi. Masalan,
bolaga qo'yib bersangiz pepsi ichaman kola ichaman deydi. Ha deb pepsi kolasini olib beraversangiz sog'ligi tamom buziladi, bir yil ichida sog'ligi bilinarli darajada sog'ligi buzilib qoladi. Yoki shira yeyman deydi, ko'chaga chiqsa magazindan narsa olaman deydi, aytgan narsasini olib beraversangiz ozroq vaqt ichida qarasangiz tishlari, hozir farzandlarga qarasangiz ko'p sog'lom emas, masalan tishlari sog'lom emas bolalarimizni, 3-4 yosh bolalarni doktorga olib borsangiz hamma tishini olib tashlash kerak deydi doktorlar. Bunaqa narsani biz yoshligimizda umuman ko'rmagan narsalar ko'ryapmiz hozir, chunki bizni yoshligimizda bunaqangi narsalar ko'chadan sotib olib yeyishdek bunaqa narsalar yo'q edi. Pepsi kola degan narsalar yo'q edi bizda. Ha hozir mana shunaqangi buzaydigan bolani sog'ligiga ta'sir qilayotgan narsalar, odam bolasini yaxshi ko'rgandan keyin olib beraveradi, keyin nima bo'ladi, natija mana qarang qanday holatga keladi inson. Shuning uchun bu narsaga biz e'tibor qaratishligimiz kerak ekan. Keyin ijtimoiy tarbiyasi, ijtimoiy tarbiya bu shunday narsa ekanki, avvalda biz o'rgangan iymoniy tarbiya, xulqiy tarbiya, jismoniy tarbiya, aqliy tarbiya, ruhiy tarbiyalarni yig'indisi, shuni shundoq ko'rsatib berayotgan narsa ijtimoiy tarbiya bo'ladi. Odamni iymoni qanday, qanaqaligi jamiyatga aralashgandan keyin bilinadi. Uni qanday tarbiya topgan bo'lsa, xuddiki bir narsani, masalan agar ta'bir joiz bo'lsa, mashinani bir garajda yaxshilab uni ta'mirlab, keyin uni ko'chaga chiqarib turib qo'yib yuborsangiz, uni qanaqa mashinaligi ko'rinadi, qanday yuradi u, qancha yuk ko'taradi. Bola ham xuddi shunday. Mana shu tarbiyani bergandan keyin ijtimoiy hayotga bolani agar biz tarbiyalay olmasak, ijtimoiy bo'lmay qoladi bola, yovvoyi bo'lib qoladi ba'zi bolalar masalan. Bu odamga qo'shila olmaydi, o'zini fikrini ayta olmaydi. Bu narsa o'zidan davlatlarni shakllanishligiga juda katta ta'sir qiladi. Davlatlarni shakllanishligiga o'zini fikrini ayta olmaydi. Masalan, mazlum bo'lsa, men mazlumman deya olmaydi. Shunday tili qisiq bo'lgan holatda, buning uchun til bilmasligi ham juda ham ta'sir qiladi. Bir paytlar o'zbeklar masalan O'rta Osiyo bosib olingan paytda ular haqida maslahat qilinganda ba'zi bir ziyoli kishilardan men eshitganim, bularni o'rislashtirish kerak deb maslahat bo'lgan. O'rislashtirish kerak va nasoralashtirish kerak. Agarda bizni o'rislashtiraman deganda o'rislashtirardi. Haqiqatdan o'rislashtirib yuborardi, maktablarni hammasini o'rischa qilib qo'ysa iloji yo'q, o'ris bo'lardik. O'zbekcha gapirish mumkin emas bo'lardi, 1-2 avlod o'tgandan keyin hamma o'rsib ketadi. Yoki bo'lmasa nasoralashtiramiz desa nasoralashtirib yuborardi. Kanisa qurib hammani cho'qintiraman desa, u mana nimada Andalusda nima bo'lgan? Hozir Xitoyda bo'layotgan ishlarni qarasangiz, shu aynan shunga qarab ketyapti. Allohning fazli marhamati bilan ular buni xohlamagan o'zlari. Chunki o'rislashsa bular haq huquqini talab qilayotgan bo'lib qoladi degan. To'liq gapirilmasin, ichidagi gapini dardini ayta olmayotgan bo'lish kerak. Odam til bilmasa dardini ayta olmaydi. Hozir ham masalan men ba'zi bir joylarda, g'arib joylarda yashab yurgan odamlar, masalan ba'zan birov bilan aytishib qolsangiz, boshqa bo'lsa, ichingizdagi dardingizni aytishga tilingiz bo'lmagandan keyin ayt deysizda ketib yuborasiz zerikib. Haqni ayta olmaysiz o'zingizni, inimizni. Bu ham o'sha tarbiyadagi noqislikdan bu. Bu til bilish saqofasi juda muhim narsa bu. Va o'sha tilini ichidagi gapni ta'bir qilib odamlarga ochib bera olishlik katta narsa bu. Muhimi o'sha ijtimoiy tarbiya juda muhim narsa bu. Ijtimoiy tarbiya hamma biz shu paytgacha o'rgangan tarbiyamizni yig'indisi. Mana shu ijtimoiy tarbiyada biz 4 ta narsa haqida asosan gapiramiz dedik. Birinchisi, farzandning qalbida asosiy usul, ya'ni fundament bo'ladigan asoslarni ekish, asosiy narsalar ekishlik. Bu narsalarga birinchi o'rinda taqvo dedik. Keyin rahma, masalan uhuvat imoniya, imoniy uhuvat, birodarchilik ruhini uyg'otish. Biz kecha darsda shuni haqida gapirdik asosan. Keyin kechirimli bo'lishlik, rahmat haqida, bolani rahmdil qilib katta qilishlik. Uni vahshiylashtirayotgan narsalarni ko'rsatishlik aynan tarbiyasini buzadi. Shuning uchun ham mana shu multfilmlar, har xil o'yinlar qarasangiz, hammasi shunaqa yovuzlikni o'rgatadi. Qo'liga avtomat ushlagan bittasi tas otib ketaveradi, qon sachrab ketaveradi. Borib tars kallasidan otsa, pars kallasi yorilib ketaveradi. Huzur qilib o'ynaydi bolalar o'shani. Bu narsa o'sha qalbdagi rahmatni chiqarib tashlash. Hatto Adabi dunyoda Mavardiy juda yaxshi yozgan, shu Adabi dunyo va din kitobini talabalarga tavsiya qilinadi o'qishlik. Juda ham yaxshi yozilgan kitob.
o'sha kitobda bolani hunar o'rgatish haqida, kasb haqida gapirganda Movardi aytadilarki, ba'zi bir salaflardan keltirgan, bolangni qassobga shogird qilib berma degan. Nimaga deganda, qonni ko'rgandan keyin ko'zi qonga pishib ketib, rahmsiz bo'lib qoladi degan. Bu degani harom degani emas bu. Endi bir nasihat berganda aytilgan gaplardan, masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hijomachi, hijomani kasbi hobbis deganlardek. Bo'lmasa hijomachi jamiyatga kerak odam u. Lekin o'shanga tavsiya qilinmagan. O'shanday narsa bo'lgan. Bolani masalan o'shanaqangi qalbidagi rahmatni ketkizib qo'yadigan joylarda ko'rsatmaslik kerak uni. Ko'raversa ko'zi ochmasin, kinolarni ko'p ko'rsa bolalar. Mana bularni orqasidan qalbidagi rahmat ketib qolib, tarbiya juda ham salbiy tomonga qarab ketib qoladi. Keyin afv qilishlik, kechirimli bo'lishlik. Bolani o'rgatish kerak o'sha yoshligidan kechirimli bo'lishlikka o'rgatishlik. Suhbatimiz shu joyda to'xtab qolgan edi. Keyin yana asosiy bir narsalardan biri huquqlarga rioya qilishlik. Huquqlarga rioya qilishlik, keyin ijtimoiy odoblarga rioya qilishlik va ijtimoiy muroqaba, kuzatuv. Bular haqida bu 3 ta katta band haqida keyingi suhbatlarimizda inshaalloh gapiramiz. Hozir ijtimoiy tarbiyadagi asosiy narsa farzandning qalbida asos bo'ladigan fundament, qoida bo'ladigan narsalarni axloqlarni ekish. Bulardan eng kattasi taqvo va iymoniy birodarchilik, rahmat va afv qilishlik, mana shularni o'rgatishlik bolaga. Keyin isor, birovdan o'zini afzal ko'rishlik. Masalan, egoist bo'lib qolmaslik kerak bola. Hech nimani bermaydigan, hamma narsani birov qo'ldagi narsani ko'rsa ham tortib olsa, ota-onasi bolasi a desa, "Ol ber" deb uni tortib beraversa, buni ham ko'rsatsa, uni ham olib beraversa, hamma narsa o'ziniki, birovga bermaydi. O'rganadi bola o'shanga. Birovga narsa berishni nima qilmaydi. Hatto ba'zi shu nimalar solih kishilar aytadi, bolalarini olib chiqib masjidga borganda boshqaga birovga nima qilgan, bolasini qo'li bilan berishlikni o'rgatadi shuni. Bola o'rgansin shuni, berib o'rgansin. O'ziga kerak bo'lgan narsani ham boshqa birodarlarga, jamiyatga qiynalgan odamlarga berib o'rganish kerak. Bugungi o'rganadiganimiz bugun jur'at haqida aytamiz. Ya'ni bolani jur'atli qilishlik. Mana bu jur'at ham haqiqatdan insonda ijtimoiy holatda juda katta bir o'rni bor bo'lgan xulq bu. Jur'at agar inson tarbiyalansa bir jur'atga bu jur'at xulqqa aylanib qoladi. Hadib bolani "Hey, qo'y" deyursa yoki ota-onani o'zini siqishligidan yoki ba'zan onani qattiq qo'lligidan ota ko'proq ko'chada yuradi. Ona qattiq qo'l bo'lgandan keyin bolalar jur'atsiz bo'lib qoladi. Juda ham siniq bo'lib qoladi bola. Hech nima qila olmaydi, bir gapini ham gapira olmaydi. Ba'zan qiz bolaga o'xshab qoladi. Jur'atsiz bo'lib, ba'zan gapini o'zini nimasini haq-huquqni talab qila olmaydi. Bunda o'sha jamiyatga kerakli bir komil inson yetishib chiqmaydi. Shariatda mana shu narsaga juda ko'p nima qilingan. E'tibor qaratilgan, masalan, oyat, hadislarga qarasangiz, bu narsani eng katta insonni jur'atni oladigan manbasi iymondan oladi. Alloh Robbul alamin koinotni boshqaruvchi. Hamma narsa Allohning qo'lida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yosh bolaga Ibn Abbosga aytgan gaplari, "Ya g'ulam, ey g'ulam" deb turib o'rgatgan gaplari bor, "Va'lam annal ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka" لن ينفعوك بشيء الا ما قد كتبه الله لك وان الامه لو اجتمعوا على ان يضروك لن يضروك بشيء الا ما قد كتبه الله عليك اي bola bilginki agar ummat yig'ilsa ham senga foyda beraman desa Alloh xohlagan foydani beradi 10 yoshlik bolaga o'rgatganlar Rasululloh ey bola deb gapirganlar va bilib qo'yginki agar ummat senga zarar beraman desa ham Alloh xohlagan zararni beradi hech kimdan qo'rqma degani bu aytgani Mana shunday bo'lgandan keyin bolani qalbida nima jur'at paydo bo'ladi. Jur'at paydo bo'ldi degani tasir-tusir oldingdan chiqqanini yiqitib surib ketaverdi degani emas bu. Ba'zi millatlarga qarasangiz, jur'at paydo qiladi-da, masalan, bolasini ko'chadan kalta yib kelishini xohlamaydi ota-ona. O'rgatadi, ur deydi. Kim bilan urushib qolsang, qo'linga tosh ilinadimi, g'ish ilinadimi, ursang qo'rqib qoladi keyin deydi. Yo'q, tishlab ol deydi. Sochidan tort deydi. O'shani qilsang, boya keyin senga hech kim gapira olmay qoladi. Otalar shunaqa o'rgatadi bolasiga. O'zicha o'ylaydiki, jur'atni o'rgatyapman deb o'ylaydi. Bu noto'g'ri o'rgatish bu. Nohaq bu bolani jur'at tomonini o'rgatgan bilan lekin narigi tomondagi birodarchilik, iymoniy birodarchilik, tasamuh boshqa narsa qayerda qoldi endi? Jur'at boshqa narsa. Inson xuddiki traktordek oldinga qarab bosib o'tib ketaverishlik oldindan chiqqan narsa, u boshqa narsa. Shuning uchun bu narsada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda biz uchun juda katta namunalar bor.
Shulardan bir misol, misol uchun Abu Bakr roziyallohu anhuni misolini aytsak juda o'rinli bo'ladi. Abu Bakr roziyallohu anhu jismoniy jihatdan zaif kishi bo'lgan. Arriq kishi bo'lgan ekanlar. Hatto Rasulullohga aytganlar, hali izorni uzun qilishlik haqida gapirilganda, Rasululloh, men arriq odamman. Agar ko'tarib bir eplab doim qarab yurmasam, izorim tushib ketaveradi. Deganda, yo'q, sen buni kibrlanib qiladiganlardan emassan dedilar Abu Bakrga. Siz bunday qilmaysiz degan, sizga ruxsat degan. Ya'ni bu deganiki, Abu Bakr roziyallohu anhu arriq kishi bo'lgan. Jismoniy jihatdan baquvvat odam bo'lmagan boshqa sahobalarda emas. Umar roziyallohu anhu nihoyatda baquvvat bo'lgan, masalan, otliq bilan bir xil bo'lgan bo'yi. Otliqni narigi tomonda tursa, ikkita otliq turibdi deb o'ylay ko'rgan odam. Qo'llari ham, kaftlari ham juda katta bo'lgan, baquvvat odam bo'lgan, jur'atlik. Bu misol bu Umar roziyallohu anhu shajoatda, jur'atda misol bo'lgan. Hatto hijrat qilib ketish paytlarida hamma yashirincha qochib ketsa, Umar ochiqchasiga hijrat qilgan. Kabani borib tavof qilib bo'lib aytganki, Quraysh, men hijrat qilib ketyapman degan. Kim agar o'lishni xohlab xotini beva qolsin desa, mana tepalikni orqasiga o'tsin, o'sha yerda kutib turib gaplashaman degan. Hech kim jur'at qilib uni oldiga chiqolmagan. Ochiqchasiga hamma bilan xayrlashib chiqib ketgan. Hamma qochib chiqib ketgan, u kishi ochiqchasiga chiqib ketgan. Shunchalik jur'atli bo'lgan. Ham yana Alloh bergan jasorati bo'lgan. Baquvvat bo'lgan. Ba'zi bir sahobalar, masalan Zubayr ibn Avvom ham shunday. Safda turganda o'sib ketgan daraxtda turar ekan. Ot minib yurganda oyog'i yer chizib yurgan. Nihoyatda katta odam, baquvvat odam bo'lgan. 1000 kishi bilan urushgan. Bir o'zi 1000 ta odamga teng kelgan. Unaqa odamni qilichi ham 2 metr, 2.5 metr bo'ladi. Og'ir bo'ladi qilichi. U bir shopirgandan keyin odam oldida har qancha odam ham qolmaydi unday bo'lgandan keyin. Hatto 250 minglik Rum bilan urushib qolganda, bu ham jur'atga taalluqli joyi borligi uchun aytib ketyapman. Zubayr ibn Avvom, hatto Rumlar aytar ekan, "O, ana uzun odamdan ehtiyot bo'lar, ishlaringga aralashib ketadi" der ekan. Ya'ni aralashib ketadi degani kofirlarning ichiga safiga kirib ketib qoladi. O'zi urushda saf bilan kelib turib, katta bir-birini yonma-yon kelib himoya qilib urushgan ilgarilar, qilich bilan urushgandan keyin. Unda bo'lsa bir o'zi borib, dushmanning ichiga kirib ketib, 250 minglik safni yorib o'tib ketgan narigi tomoniga. Borib qilichni ko'tarsa, bir ayol bolasi emizib turgan bo'lgan. Shu darajada bo'lgan. Keyin yana qaytib bu yoqqa qarab urib chiqqan. 250 minglik askar qancha odam bo'ladi erdi? Shu ketib yorib narigi tomoniga chiqib, yana bu yoq tomoniga qaytib kelishlikda qancha odamni u boshini yedi naqodi. Shu urushda bitta qilich shunday yelkasiga tushgan ekan. U ham Badr g'azotida tushgan joyini o'rniga tushgan. O'g'illari o'sha barmog'ini tiqib o'ynab turar ekan, o'sha chuqur bo'lib qolgan. Bitta jarohatlangan. Shuncha katta nimaning ichida. Lekin haqiqatda baquvvat odamlar bo'lgan. Umar roziyallohu anhu ham, yo boshqa sahobalarda ham mana shunaqangi bir juda ham baquvvat jasoratli odamlar. Masalan, Xolid ibn Valid hayotida mag'lub bo'lmagan ekan. Xolid ibn Valid hech qachon mag'lub bo'lmagan. Kofir paytida ham, islomda paytida ham. Qaysi urushga kirsa g'olib bo'lib chiqar ekan. Qaysi urushga kirsa. Hatto rivoyatlarda keladi, bir qishloqqa borganda odamlar, "Ehtiyot bo'ling, bu qishloq ahli juda ham bir makkor odamlar, sizga zahar berishi mumkin" deganda, "Opki o'sha zaharini" deb bismillah deb ichib olgan ekan. Hech ta'sir qilmadi degan. Bu bir karomat bo'lgan, Alloh taolaning karomati bo'lgan. Hayotida qo'rqmagan umuman. Shunday odam to'shakda o'lgan lekin. To'shakda o'lganligiga yig'lagan, "Birodarlarim shahid bo'lib ketdi, men bo'lsa tuyaga o'xshab o'layapman" degan. "Falonchi shahid bo'ldi, pistonchi shahid bo'ldi, men bo'lsa tuyaday o'layapman" deb, "Bo'ldi, Alloh yo'lida chiqib ketaman" deb o'rnidan turib otga qarab ketishda jon bergan deyiladi. Ya'ni Alloh qayerda o'lishini xohlasa shunday bo'lar ekan. Ularda umuman qo'rqish degan narsa bo'lmagan. Mana shunday jur'at qayerdan paydo bo'ldi bu narsa? Hozir men bu misollarda aytganim, Xolid ibn Validda ayting, masalan, Umar roziyallohu anhu, Zubayr, boshqa sahobalar hammasi shunday bo'lgan. Hammasi. Lekin o'shanday sahobalar joyi kelgan paytda juda ham qattiq o'rinda turib bera olmay qolgan joylari bo'lgan. Rasululloh vafot etgan paytlari. Rasulullohni vafot etganligida odamlar gangib qolgan hamma. Odam nima qilishni bilmay qolgan. Xuddi Madina qorong'ilashib ketgan. Hech o'ylamagan odamlar, Rasulullohni o'ladi deb o'ylamagan. Doim Rasululloh bilan birga, Rasululloh bilan Madina nurlanib turgan. Namozlar birga o'qilardi. Nima bo'lsa Rasulullohni oldiga borib turib, muammolari bo'lsa Rasulullohni oldiga boradi, Rasululloh ichib beradilar. Hech bir muammo yo'q. Ana shunday paytda sahobalarning ichida Rasululloh o'ldi degandan keyin juda qattiq ta'sir, hatto Umar
qo'liga qilich tob madina ko'chasida yurgan kim agar rasulullohni o'ldi desa kallasini olib tashlayman. Rasululloh o'lmaydi hech qachon. Rasululloh xuddi Musa alayhissalom to'r tog'iga ketganday Alloh bilan gaplashgani ketgan, hali kelsalar keyin ular bilan yana o'ldi deganlar bilan yana gaplashamiz deb odamlarni tinchitib haligi gapirishga qo'ymay turganda Abu Bakr roziyallohu anhu Madina tashqarisida xotinlari bo'lgan boshqa. Shu xotinniki ketgan bo'lgan. Rasululloh o'lganda bo'lmagan. Keyin qaytib kelganlarda Rasulullohni o'lganliklarini kirib shunday oldilariga kirib Rasulullohni bir o'pib aytganki, Rasululloh siz o'lik holatda ham xushbo'y bo'ldingiz, o'lgan holatda ham, tirik holatda ham. Keyin Umarga qarab, "O qasam ichib yuruvchi odam, o'zingni bos, Rasululloh o'ldi" degan. Shunday degandan keyin Abu Bakrni bu gapini eshitib Umar tiz cho'kib qolgan. Ya'ni oyog'ida kuch qolmagan. Lekin ana shunday holatda Abu Bakr shunday sobit turganligi qoyil qoladi hamma. Butun ummat gangib qolgan paytda u kishi shunday sobit turgan. Ana shu jur'atini oldida, Abu Bakrni jur'atini oldida Umar ham turib bera olmagan. Bo'lmasa Umar qanday Umar hozir aytganimiz? Zubayr ibn Avvom, Umar ibn Xattob bular turib bera olmagan. Rasululloh vafotlaridan keyin odamlar qanday Allohning diniga agar to'da-to'da bo'lib kirgan bo'lsa, shunday to'da-to'da bo'lib chiqib ketgan murtad bo'lib. Ha bu payg'ambari o'ldi bo'ldi endi bular hammasi yo'qib ketadi deb. Odamlar chiqib Arablar bari haligi dinni tushunmay kirib olgan odamlar qanday kirgan bo'lsa shunday chiqib ketavergan to'da-to'da bo'lib. O'shanda Abu Bakr roziyallohu anhu murtadlarga qarshi urushamiz. Kim agar dindan chiqsa u kallasi olinadi degan hukm chiqargan xalifa bo'lgandan keyin. Shunda sahobalar aytganki, "Yo, hozir urush qilmay turaylik, siyosat uchun." Siyosat uchun urush qilmaydi, kuchimiz yetmay qolishi mumkin. Chunki atrofda arablar juda katta mahalla ular. Hammasiga qarshi urusha olmaymiz biz deganda, shunaqangi qattiq u kishi dashnom bergan ekanki, "Vallohi agar bir o'zim qolsam ham urushaman, qo'shilmasanglar qo'shilmanglar" degan. Bu Allohning hukmi degan, Allohning hukmini joriy qilamiz degan. Shunda Umar roziyallohu anhu bu kishiga o'zingizni bosing, o'zingizni bosing deb qolgan odam Abu Bakrni bu jur'atini ko'rib, keyin meni ham qalbim shu narsaga ochildi degan. Haqiqatda Alloh taolo Abu Bakrni muvaffaq qilgan odam ekan degan. Birinchi qilayotgan ishlari Usomat ibn Zayd boshchiligidagi askarni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Rumga jo'natish uchun ularni Madina tashqarisiga lager qilib tayyorlab turgan paytda Rasululloh dunyodan o'tdilar. O'shanda Usomani amir qilgandilar. U askarda ichida Abu Bakr, Umarlar ham bo'lgan. Ana shunday askarga Usomat ibn Zaydni amir qilib turgan bo'lgan. Keyin odamlar nasihat berganki, siz birinchidan shu askarni jo'natmang degan. Chunki bular ketsa hozir Madinada payg'ambar o'ldi degandan keyin atrofdagi arablar hammasi qarab turibdi. Bu yerdan hamma askarlar Romga qarab ketgan. Rom degani bir oylik masofa degani. Shimolga qarab, hozirgi Urdun tarafga qarab bir oy tepaga yurish kerak. Ana shu bir oy ketgandan keyin bu yerda Madina ochilib qoladi-ku. Bu qiyin bo'ladi, jo'natmaylik deganda bu kishi shunaqangi qattiq turib olganki, Allohga qasamki, agarda Madinada ayollarni kelib kuchuklar chaynab ketsa ham bu ketadi bu askar degan. Rasulullohni tikkan qo'llari bilan tikkan bayroqni men ichmayman degan. Toki Alloh taolo bir yoqqa o'zi hukm chiqaradi. Mana shu jur'ati, mana shu jasorati murtadlarga qarshi turib berishligi, Usomani askarini jo'natishligi. O'shanda hech bo'lmasa Usomani amirlikdan bo'shating deyishgan. Bu yosh bola bu degan. Kattaroq odam bo'lsin, siyosatni biladigan kattaroq odam bo'lsin deganda yana qattiq jahl qilganlar. Rasululloh tayyorlagan odamni men o'bishatamanmi degan. Mana shu odam boradi degan. Bu odamni saboti turishligiga Umar boshqa sahobalar ham turib bera olmagan. Haqiqatda ham ummatni agar bitta pallaga qo'yib, Abu Bakrni bitta pallaga qo'ysa, Abu Bakr og'ir keladigan odamligini hamma buni tan olgan. Sahobalarda juda ham mashhur edi. Biz Rasulullohdan keyin Abu Bakr, keyin Umar, keyin Usmon derdik, keyin sukut qilardik degan. Abu Bakr, keyin Umar, keyin Usmon. Hatto ba'zilar keyin Ali roziyallohu anhu deganlar kamchilik. Lekin asosiy sahobalar o'rtasidagi mashhur gap mana shu 3 ta tartib bilan kelgan. Abu Bakr, keyin Umar, keyin Usmon deb. Bu narsa o'sha ulardagi shu jur'at, iymoniy jur'at qayerdan paydo bo'ldi bu? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tarbiyasidan. Rasululloh bilan doim birga yurganligidan. Mana hijrat voqealarida ham Rasululloh bilan hijrat qilib chiqqan paytlarda Abu Bakr roziyallohu anhu Rasulullohni oldiga tushib chopib ketavergan, qorong'ida chiqqan ular. Oldiga ketib, keyin ozroqdan keyin yana orqaga o'tib olar ekan, ozroqdan keyin oldinga o'tay ekan.
Savr tog'iga chiqib ketishdi. Rasululloh, "Ya Abu Bakr, tinchlikmi? Bir oldimga o'tasiz, bir orqamga o'tasiz." "Ya Rasululloh, men sizni orqa tomoningizga o'tganim, orqadan bironta kelib qolmasmikan deb orqaga o'taman" degan. "Keyin o'ylayman, oldinda biror narsa chiqib qolmasin oldilardan deb xavotir bo'lib oldingizga o'tib olaman" degan. Bir o'zi shu Rasulullohning atrofida aylanib mana shunday bo'lib borgan. Hatto g'orga kirgan paytda, g'or u paytda o'lim degan, g'orda ilonlar bo'lgan, har xil chaqadigan narsalar bo'lgan, qorong'uda shunday bosh chiqib g'orda ichiga kirib ketib, hamma joyga qo'lim bilan paypaslab urib chiqqan. Ilon pilon bo'lsa, o'shaniga qo'lim tegsin deb. Chunki yerga Rasululloh kirish kerak. Mana shundagi jur'atni qarang, iymoniy jur'at shunchalik darajada bo'lganki, bu jur'atni oldida hech kim turib bera olmagan. Ana o'sha uchun o'shanday jamoat Rumga g'olib bo'ldi, o'sha jamoat Forsga g'olib bo'ldi. O'sha jamoatni oyog'ini tagiga butun dunyoni g'animatlari olib tashaldi. Mana bunday jur'at yosh bolalarda tarbiyada, iymoniy tarbiyada shu jur'atni paydo qilishlik, bu narsa o'rgatish bilan bo'ladi. Har xil qissalar, masalan, bizning tariximiz qissa bilan to'lib toshgan. Biz haligi o'rgamchak nima odamiga o'xshagan bir mavhum xayolati bir pahlavonlarni to'qib chiqarishlikka ehtiyojimiz yo'q. Haqiqatda ham ummatda shunaqangi bir pahlavon odamlar bo'lgan. Jur'atli odamlar bo'lgan. Mana Zaydul Xayr Rasulullohga aytgan gaplarni qarang, "Ey Rasululloh, menga 400 ta odam bersangiz, Rumda beraman" degan. 400 ta odam bo'lsa bo'ldi, yetadi menga degan. Rasululloh Zaydni qo'lidan ushlab turib, iymonga Madinaga kelib iymon keltirgandan keyin aytgan ekanlar, "Ey Zayd, menga birorta odam sifatlangan bo'lsa, maqtalingan bo'lsa, keyin o'zini ko'rgan paytimda o'sha sifatday topmadim, illo seni o'shanday topdim" degan. "Qanday maqtalingan bo'lsang, o'shanday ekansan" degan. Agar Madinani isitmasi, Madinani havosidan omon qolsa, bu odam qanchalik islomga foyda berardi deganlar. Lekin u kishi Madinani isitmasi bilan nima bo'lib, musibatlanib o'shanda dunyodan o'tgan. Islomga kirgan, keyin ozroq yashab o'sha Madinada dunyodan o'tgan. Shu kishining tarixlari boshqasi aytilmay qolib ketgan. Endi boshda islomga kirganu dunyodan o'tgan. Lekin nihoyatda jur'atli odam, 400 ta odam bo'lsa Rumda olib beraman degan. Mana shunday bir ham qalbidagi saxovat, ham rujulat bor bo'lgan yigitlarni shu yoshlarda mana shunday tarbiyalash kerak. Shu kishining tarixidan hozir men shuni bir aytay dedim. Oldin bir aytgan edik Zaydul Xayl haqida. Jahiliyat paytida arablardan ba'zilari shu yeyishga ishtimi noni qolmagandan keyin qasam ichib chiqib ketgan ekanki, yo o'lib ketaman yo bir narsa qaytarib uyga olib kelaman deb. Bo'lmasa kelmayman deb. 3 kun yurgan. Shu ketishda to'xtamay 3 kun yurgan. 3 kundan keyin bir kapani oldidan chiqqan. Qarasa kapani ichiga kirsa bir ko'zi ojiz bir qari bobo yotgan bo'lgan. So'rining ustida. U sezmagan buni kirganini. Keyin kirib shu paytda qarasa bir bulutday bir odam tuyalarni haydab kelyapti degan. Otga mingan, oldiga tuyalarni sob haydab kelyapti. Otda yurganda oyog'i yer chizib yuradiganlardan bo'lgan. Nihoyatda katta odam. Unaqa katta odam ko'rmaganman degan. Keyin birdan qo'rqqanini kirsa birdan haligi nimani so'rini hali bo'yayotgan so'rini tegi kirib oldim degan. U kelib tuyalarni joyiga qamagandan keyin tuyani sog'ib kelib sutdaligi bovani oldiga olib kelib qo'ydida bovaydi. Chiqib ketdi degan. Men ochligimdan chidolmay u sutni ichib qo'ydim degan. Keyin u odam kirdi, qarasa sut tugagan, yana borib sog'ib keldi degan. Keyin shu bilan u bo'y ishda kechqurun bo'ldi, qorong'i bo'ldi. Rossa ikkosi ham uxlab xurraga otishni boshlagandan keyin men chiqdim degan. Sekin chiqib tuyalarni eshitdimda haydab ketdim degan. Kechqurun shu ketishda tong sahargacha yurdim. Bir paytda qarasam orqamdan haligi ot bilan chang yetib kelyapti boyaq odam degan. Shunday bir daraxt bor ekan, daraxt oldiga bordimda kamonimni chiqardim, o'qdonimni yozib qo'ydimda daraxt oldiga o'tib oldim degan. U odam kelib uzoqda to'xtadi degan. "Sen kechasi degan bizning sutimizda ichib mehmon bo'lding" degan. "Innama odam" degan. O'zi bilgan sezgan ekan odam. Haligi cholda degan sutini ichding, mehmon bo'lding, endi bunaqa qilganing nimasi degan. "Sen o'zi o'lgan odamsan" degan. "Sen o'zi o'lgan odamsan, sabab hozir isboti degan, oldinga o'sha daraxtga bitta tuyun tuyib ilib qo'ygin ko'rasan" degan. Bitta ipni tuyib ilib qo'yganda o'sha uzoqdan turib o'sha kamonni shunga sanchib qo'ygan o'qdi. Haligi tuguniga. "Mana shu borgan o'q senga tegishi mumkin edi" degan. Keyin u bilgan o'zi, qarasa yomon odam. Taslim bo'lgan. Keyin o'zi bilan birga qo'shib olib kelgan. Voqeani aytib bergan, "Men bolalarim och edi, bir narsa olaman deb chiquvdim uydan" deganda, "Bu tuyalar meniki emas, hammasi omonat. Yaqinda bir urush bo'ladi, o'sha urushga kiraman.
nimadir ilinsa shuni senga beraman, kutib tur degan. Shunaqangi odamlar bo'lgan. Ana shu odam Zaydul Xayl degan odam, Xayl degan ot degani. Laqabi ot degan laqablangan odam bo'lgan. Rasululloh taologa kelib iymon keltirganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sen Zaydul Xayrsan. Xayr degani yaxshilik zaydisan degan. O'sha odamga aytgan, birorta odamni men o'sha sifatlangandek ko'rmadim. Juda zarbul masal odam bo'lgan, hamma joyga dovruq doston pohlavon odam bo'lgan. Ko'rganlarda haqiqatdan shu sifatdagi odam ekansan degan. Mana shunaqangi jur'atli, ham yana xulqiga qarasangiz juda ham shajoatli, insoniy muruatli odam. Haligi sutni ichib qo'ygan paytda banaqa chiq sen deb tortib chiqmaganda so'rindagidan. Ishtimi, yashirinib yotibdimi, nima xijolat qilmagan. Hamma tomondan xulqiga qarasangiz shunaqa odamlar bo'lgan. Biz yoshlarda mana shu narsani bir tarbiyalashlik juda kerakli narsa. Bu narsa o'sha ijtimoiy tarbiya uchun faqatgina yana takror etamizki, bu jur'at degani bir yovoyi, tartibsiz, tarbiyasiz jur'at degani emas bu. Haqni joyi kelganda ayta oladigan odamlar bo'lish kerak. Masalan, bu misollardan Izziddin ibn Abdusalam, bu kishi Misrdagi ulamolardan Sultonul ulama deb laqablangan kishilardan. Nihoyatda jur'atli Sulton Najmiddin Ayyubni oldiga borib turib, u amir degan ekan. Sen bemalol Misrda yayrab yuribsan, ertaga Alloh taolaga borganda nima deb javob berasan bu yurishingda? Ha nima qilay, nima bo'ldi desa, palon nimalarda qahvaxonami, shunaqangi bir joylarda aroq sotilyapti. Odamlar aroq ichib, ular shunaqangi iflosgarchilik ishlarini qilyapti. Bularni hammasi uchun sen javob berasan degan. Jur'at qilib turib, amirga shunday qattiq bir ohangda gapirgan. Keyin amir odam yuborib turib, o'shani yoptirib tashlagan ekan. Bunaqa misollar juda ko'p. Endi misol hozir biz bir narsani tushunganimizdan keyin tarixda agar tarix sahifasini ko'rsak, masalan, tarix kitoblari to'la bunaqangi narsalar bilan. Har bitta sahobiyni ziyor nimasini o'qing, tarixini siz shunaqangi bir holatlarda bir necha misollarni topasiz. Har bitta sahobiydan. Xo'p. Shu bilan ikkinchi nimaga o'tamiz? Haqlarni rioya qilishlik. Ya'ni buni biz ijtimoiy tarbiyadagi 4ga bo'lib o'rganamiz dedik. Birinchisi farzandlarni qalbida shunaqangi bir asos bo'ladigan, qoida bo'layotgan xulqlarni ekish. Shulardan biri taqvo, keyin iymoniy birodarchilik, rahmat, o'zingda yaxshi ko'rgan narsani birovga afzal ko'rishlik, kechirimli bo'lishlik va oxirgisi nima? Jur'at. Shularni o'rgandik. Keyin ikkinchisi boshqalarni huquqini rioya qilishlik. Bu narsani ham bolaga o'rgatish kerak. Faqat dunyoda o'zing emassan. Bilganingni qilaveradigan, xohlasang baqirishni xohlasang baqiraver desangiz, boshqalarda haqqi qayda qoladi? Yoki bir joyda yashagandan keyin, misol uchun, oddiy masalan 4-5 ta odam bir joyda bir tursa, hojatxonada bittasi ko'proq o'tirib qolsa, qolganlarning haqqiga zulm bo'ladi. O'shani rioya qilish kerak, oddiy masalan misollardan biri. Haqlarni rioya qilishlik, ya'ni odam yashagandan keyin, ijtimoiy bo'lgandan keyin inson ijtimoiy degani o'sha jamiyatga aralashgan bo'lgandan keyin albatta odamlarning haqqini rioya qilishlik kerak. Bu Allohning haqqini rioya qilishdan keyin aytilayotgan gap. Uni biz birinchida avvalda bilib o'tdik. Iymoniy tarbiyada bilib o'tdik. Iymoniy tarbiyada eng birinchi inson qilish kerak bo'lgan narsa Allohning haqqiga rioya qilishlik. Shu haqlardan birinchisi ota-onaning haqqini rioya qilishlik. Inson uchun eng birinchi haq, insonlar ichida siz uchun eng aziz, eng ulug' inson ota-onangiz bo'ladi. Ota-ona shariat bu narsaga juda katta e'tibor qaratgan. Ota-onaning rozichiligi, Allohning rozichiligi shularning rozichiligiga to'xtalindi. Agar otasi rozi bo'lmasa, onasi rozi bo'lmasa, Alloh undan rozi bo'lmaydi. Hatto kabiralardan sanadi. Sab'ul mubiqot 7 ta halok qiluvchi eng yomon gunohlar, Allohga shirk keltirishlik, odam o'ldirishlik deganlardan biri o'shalardan sanadiki, huququl validayn, ota-onasiga oq bo'lishlik. Yetimni molini yeyish ota-onaga oq bo'lishlik. Ota-onaga oq bo'lishlikni ko'rinishi juda ham ko'p. Ota-onaga oq bo'lish haqida biz bir soatlik dars qilgandik avvalda. Ota-onaga oq bo'lish deganda biz tushunamizki, otasi oq qildim, ko'k qildim desa, keyin oq bo'ladi deb tushunamiz. Unaqa emas. Otasini g'azablantirishlikni o'zi oq bo'lish degani. Haq bo'lgan narsada otasiga itoat qilmasa, u oq bo'lish degani. Onasiga osiy bo'lsa, onani ko'zi yoshini oqizib qo'yishlik onaga oq bo'lish degani. Ya'ni inson mana shu narsaga rioya qilib yashash kerak bo'ladi. Chunki inson uchun eng bizning ustimizdagi haqqi ko'p odamlar ota-ona bo'ladi.
Alloh taolo aytadiki: "Vaqfir lahuma janahaz zulli minar rahmati va qur robbirhamhuma kama robbayani saghira." Ota-onangga sen rahmatdan bo'lgan xorlik qanotini tushirgin. Rahmatdan bo'lgan xorlik qanotini. Bu deganiki, nihoyatda yumshoq bo'lgin degan. Ota-onani oldida yumshoq bo'lishlik, unga baqir-chaqir qilmaslik chiqadi bundan. Yuziga tik qaramaslik, yurganda oldida yurmaslik yoki yeydigan ovqat yeganda rioya qilishlik, yeyman degan narsasini lipitib oldidagi olmoqchi bo'lgan narsasini olib qo'yishlik. Ba'zilar ota-onasi bilan umuman ishi bo'lmaydi. Otasi qiynalib yuk ko'tarib yurgan paytida ham bu otasiga ishi ham bo'lmaydi. Bu oq bo'lish degani mana shu narsa. O'zi masalan yallamay yorim qilib yursa-da, bu yerda ota-onasi qiynalib turgan bo'lsa yoki uzoq vaqtlar ota-onasini hijron qilib tashlab qo'yishligi, xotinini gapiga kirib turib ota-onasini ko'z yoshini oqizib qo'yishligi, o'zi bunday aytganda xotin topilayotgan narsa. Masalan, taloq qilib yuborsangiz boshqa erkakka tegib ketadi xotiningiz, yoki siz o'lsangiz u xotin boshqa erkakka tegib ketadi iddasi tugagandan keyin, boshqa bir odam to'shagi bo'lib ketaveradi. Bu degani xotinni qadrsizlantirish emas, ota-onani qadrini bilish uchun aytyapman men. Ota-onani ko'z yoshiga hech qachon arzimaydi bu xotinni. Ba'zi odamlar xotinni yaxshi ko'rganligi uchun shunaqangi holatlar bo'ladiki, ota-onasiga juda faxsh gap bilan gapirgan paytida xotinimni baribir rioya qilaman deganini ko'rganmiz. O'shanda otasi oq qilgan farzandini. Bolasiga aytgan: "Bolam, bu bizga mana shunaqa gap gapirdi. Taloqini ber, bizni hech sharmanda bo'lyapmiz, bu bilan turolmaymiz" desa: "Yo'q, baribir valla chaqam bor, men xotinimni deyman" deganda otasi oq qilgan uni. Mana shunaqa odamlar ham bor odamlar ichida. Ya'ni bu bizni farzandimiz, masalan, Alloh asrasin, jamiyatda yashagandan keyin ertaga katta bo'lib pul topib jamiyatda o'zini o'rnini egallagandan keyin ota-onasini javratib yig'latib ota-onasiga oq bo'lib keyin do'zaxi bo'lib ketayotgan bo'lsa, kim sababchi shunga? Mana shunga tarbiya bermasligimiz sababchi bo'lyapti mana. O'zi insonni o'zi tarbiya bermagandan bola mana shunday holatga chiqadi. Hech ko'rganmisiz tuya tug'ilganda quloqi qirqilgan bo'lib tug'ilganligini? Yo'q, sog'lom bo'lib tug'iladi tuya. Uni keyin egasi qulog'ini qirqadi uni. Bola ham tug'ilganda salomat fitratda tug'iladi. Keyin uni ota-onasi o'sha tarbiyalaydi. Mana shu tarbiyani buzayotgan narsalar kinolar, masalan, bilganingni qil degan narsalar. Hattoki o'z shunchalik bir egoist bo'lib katta bo'lganki, bolalar agar aytganini qilmasa o'zini o'zi osib yuboryapti hozir yoshlar. Shunchalik nozik bo'lib qolganki, ota-onasi bir og'iz gapirolmaydi, qo'rqadi bolaga gapirgani. Shunday jahli burnini uchida turadi, birdan baqiradi ota-onaga qarab. Qo'lidagi telefonni yerga otadi, yeb turgan qoshig'ini tashlaydi, yo'qotgan qo'yasizlarmi yo'qmi deb. "Ha, qo'y, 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 bechorani xafa qilib qo'ydik, xafa qilib qo'ydik." Ota-ona yana uni orqasidan yalinib yurgan kuni. Bu tarbiya yo'qligidan betarbiya bolalar paydo bo'lyapti. O'zini kim-kimlarga o'xshatadi. Buning uchun odamda o'zi huiya degan narsa, biz oldingi darslarimizda buni aytdik, tushuntirib. Musulmon farzandida o'ziga yarasha bir dunyo qarashi, saqofasi bo'lishi kerak. Kimsan sen o'zi degan narsaga men kimman degan huiya deyiladi buni. Kimlik, ya'ni insonning kimligi ma'lum bo'lishi kerak. Biz musulmon o'g'lonlarimiz, musulmon farzandlarimiz, kofirlar emasmiz biz, alhamdulillah. Kofirlarni millati ham, ularni madaniyati ham bizga bir tin, ular boshqa odamlar ular. Bizni o'zimizni madaniyatimiz, mana shu madaniyat bilan biz faxrlanamiz. Mana shu madaniyat bilan yashaymiz, shu madaniyat bilan dunyodan o'tamiz. Mana shu narsani bolalarga shu madaniyatda singdirish kerak. Biz musulmon odamlarimiz biz. Shuning uchun ham tug'ilgandan xatna qilinyapti. Nega xatna qilyapti? Musulmon bo'lganligi uchun. Nega janoza o'qiyapmiz? Nimaga kafanlaymiz? Nimaga qabrga borib butun rioya qilib tavutga qo'yishdi ham, tavutdan olishdi ham, qabrga qo'yishdi ham, joy keltiramiz rioya qilib hamma narsani. Ayol kishi bo'lsa choyshab yopib, uni ko'rmasin erkaklar ko'z tushmasin deb bu narsalarga rioya qilamiz. Nima uchun? Musulmonmiz deymiz biz. Ana shu musulmon odam o'zini huviyasini bilishi kerakki, musulmon odamda islomiy asoslari bo'ladi. Uni mabodiylari, prinsiplar bor, islomiy prinsiplar bor. Bu prinsiplarga kiradi mana shu hozir aytayotgan narsalarimiz. Huquqlarni rioya qilishlik ham xuddi shunday. Ota-onani haqqiga rioya qilishlik eng birinchi huquqlardan. Ota-onani nimasida yaxshilik qilishlik nimalarda juda ko'p dalillar kelgan. Oyat, hadis bularda agar hozir hammasini o'qib bersak to'xtalib qolamiz. Shuning uchun men tezroq asosi tushunarli bo'lganidan keyin boshqa mavzularga o'tib ketyapmiz.
Xo'p, ota-onadan agar nimasi yaxshilik qilishda onani muqaddam qilishlik, onani haqqini. Onani haqqini muqaddam qilishlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldlariga bir odam kelib, "Ey Rasululloh, men yaxshi muomala qilishim uchun eng haqli odam kim?" deganda onang dedilar. Keyinchi desa onang dedilar. Keyinchi desa yana onang dedilar 3 marta. Bundan keyinchi deganda otang degan. Nima uchun shunchalik ona oldinga qo'yilgan? O'zi aslida onang keyin otang desa ham bo'ladigan joy. O'shanda ham tushunardik, ona otadan oldin aytdi deb. Yo'q, buni bizga ta'kidlab tushuntirish uchunki onang, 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 keyin otang deganligi onani nihoyatda odam ustida haqqi ko'p. Onani. Bu deganiki, onachalik hech kimda haqqi bo'lmaydi inson ustida degani. Agar sizga jon kerak bo'lib qolsa, shu jonini berayotgan yagona inson onasi bo'ladi insonning. Hamma narsaga tayyor bo'ladi. Inson xuddiki o'zi bir paydo bo'lib qolganday, onasi bir begona ayolday, hattoki shu xotini bilan yaxshiroq muomala qilishlik uchun onani kirgizmay uyga. Shunaqangi holatlarni ko'rib inson achinasanki, mana bu narsa juda ham mana shu turk jamiyatida rivojlangan ekan. Ko'p odamlarda onasiga umuman rioya qilmaydi. Xotin oldimi bo'ldi, xotinimi nima bo'lib ketadi, onasi ziyorat qilgani kelsa kirgizmay ekan uyga. Hozir vaqtimiz yo'q deb. Nevaralarimni bir ko'rgani keluvdim desa, nevaralaringiz uxlayapti degan kelin. O'g'liga ham aytgan, o'g'li enang keluvdi, kirgizmadim deb. Bunaqa xotinni nima qilish kerak o'g'il bola? O'shanday holatda o'g'il bola nima qilish kerak xotinni? Bilamiz nima qilish kerakligini. O'sha ishni qilish kerak hamma. O'g'il bola bo'lgandan keyin o'sha onasini odam birinchi o'ringa qo'yish kerak. Bizda prinsiplarimizdan biri mana shu. Ona biz uchun birinchi o'rinda turadi. Shuni bolaga o'rgatish kerak yoshligidan. Onang, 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 keyin otang. Hattoki ota o'g'liga, "O'g'lim, mana shu xotiningni taloq qo'yvor" desa, taloq qo'yish kerak o'g'il. Agar haqiqiy o'g'il bo'lsa. Lekin ota ham tarbiyali ota bo'lish kerak. Bu uchun. Mana Ibrohim alayhisalom bir og'iz borib turib, Ismoil alayhisalomning holini so'radi, o'zi yo'q edi, xotinidan so'ragan. U xotini bir yomon gap gapirmagan, salom bergan, yaxshi gapirgan. Qanaqa yashayapsizlar desa, qiyinchilik degan. Kunimiz yaxshi o'tmaydi degan. O'qib keladi, bir narsa olib kelsa yeymiz, bo'lmasa och yotamiz degan. Ismoil kelsa mendan salom aytgin va aytginki eshikda ostonasini almashtirsin. Keyin ketganlardan keyin Ismoil alayhisalom kelib o'zi hididan bilgan otasi kelganligini. Hech kim kelmadimi deganda bir shunaqa sifatdagi bir chol kishi keldi. Sizni so'radi, salom aytdi, keyin holatimizni so'radi, men aytdim qiyinchilikdaligimizni. Keyin nima dedi desa, shu bitta narsa Ismoil kelsa aytgin, salom aytgin, eshikni ostonasini almashtirsin deb ketdi. Desa, bu eshikni ostonasi sen eding. Bu kelgan odam meni otam bo'ladi. Seni taloq qilishga buyurdi, bo'ldi, ketaver degan. O'ylab ham o'tirmasdan shu otasini mana shu gapi bilan. Endi bu degani Ibrohim alayhisalomdagi farosatlik, foyda ziyonni tushunadigan insonni bir ko'rganda qanaqangi odamliligini biladigan bir farosatlik ota bo'lsa agar. Bu uchun payg'ambar bo'lish shart emas. Umar roziyallohu anhu o'g'illariga xotiningni taloq qil deganda o'g'li bor Rasulullohga aytgan, "Ey Rasululloh, men bir ayolga uylanuvdim, otam Umar uni taloq qil deyapti, nima qilay?" deganda otangga itoat qil dedilar. "Ati' abaka, otangga itoat qilgin" deganlar. Mana shu bu degani ayolda oyoq osti qilish emas, u ayol u siz uylangan ayol kimdadir qizi. Lekin biz yana ham takror aytamizki, bizni shariatimizda prinsiplar bor. O'sha prinsipda avlaviyat degan birinchi, ikkinchi degan narsalar bor. O'sha birinchi o'rinda turayotgan narsa ota-onamizni bizga ehtiromi birinchi o'rinda turishi kerak. Huquqlardan eng birinchi narsa shu. Mana shu narsani biz yoshlarga o'rgatib, singdirib katta qilish kerak. Ana o'shanda jamiyat bir mustahkam bir jamiyat paydo bo'ladi. Qaysi jamiyatda agar ota-ona ulug'langan bo'lsa, bilingki u jamiyat mustahkam jamiyat degan. Qaysi jamiyatda agar ota-onasi yetimxonaga oborib tashlanyaptimi, u jamiyat chirigan jamiyat degani. Hech narsaga arzimaydigan jamiyat. Hozir mana shu g'arblar biz butun og'zimiz suvini ko'pirtirib maqtaydigan shu Amerikasi bormi, boshqa nimasi bormi? Ular chirib bitgan jamiyat ular. Umuman havas qiladigan joyi yo'q. Hech qanday havas qilayotgan joyi ota-onasini yetimxonaga nimaga olib tashlaydi qariyalar uyiga. Qutilgani hisob. Hatto o'lganini ham eshitmay qoladi ba'zan. Qanaqangi hayot bu? Nima bo'ldi inson bo'lib yashab nima kelyapti? Inson o'zi hayotga kelib turib qanday odam bo'ldiki ota-onasini hech qanday bir
izini bosadigan, otasini izini bosadigan bir o'g'lon bo'lmasa, qariganda ota-onasiga xizmat qila olmasa bu odam, xo'p, imkon bo'lmasa u boshqa narsa, lekin imkon bor bo'lgan joyida o'zini ishi bilan, o'zini kayf safosi bilan yurib, ota-onasi diydirab qanaqangi yupun choponda, hatto qish kelganda bitta oyog'ida oyoq kiyimi bo'lmagan holatlari bo'ladi. Shu oyoq kiyimni olib berishga ichi og'rigan farzand ota o'lgandan keyin unga ming-minglab sarflab xudoy qilaman deydi. U ham xo'ja ko'rsinchilik odamlar uchun qiladi. O'sha tirikligida bitta kiyim olib ber, oyog'iga bir narsa olib ber, yo'q, unaqangi narsa yo'q, tarbiya yo'q unga. O'zim deb katta bo'lgan. O'zidan o'zi paydo bo'lgandek bo'lib qolgan. Bu o'sha tarbiyada ota-onani qadri joyiga qo'yib katta qilinmaganligidan. Bu narsani biz eslataylik, eslatishlik mu'minlarga foyda beradi. Hozir masalan bu faqat yoshlarga tarbiya berishda aytilgan gap bo'lsa ham, lekin o'zimizga ham bu narsa juda kerakli narsa. Agar qaysimizda ota-onamiz agar nasib qilib, agar ikkovsi ham bo'lsa, nur ustiga nur, agar bittasi bo'lsa, xizmatini qilib qolish kerak. Mana shu orqali inson jannatga kirib ketish eshigi mana shu inshaalloh. Keyin ikkinchisi, ota-onaga oq bo'lishdan ehtiyot bo'lish kerak inson. Hozir biz ota-onaga yaxshilik qilish haqida umumiy qoidalar aytdik. Ota-onaga oq bo'lish degan tushunchani biz yaxshilab bilib olaylikki, ota-ona bo'ldi, bolam bugundan boshlab sen oqsan, ko'ksan deyish shart emas. Sizga nisbatan siz ranjidimi, o'zi oq bo'ldingiz degani. Mana shunday tushuning. Shuning uchun hech qachon ranjitmaslik kerak. Hech qachon ranjitmaslik kerak. Bu uzoq vaqtlar ota-onani gaplashmay tashab qo'yish, masalan, ko'p g'ariblik joyida yurgan farzandlarga bu narsa ham yana ham dars bo'ladi. Uzoq vaqtlar gaplashmay ketishlik ham oq bo'lishga olib keladi. Hozir telefon bor, o'zingizni ko'rsatib gaplashsangiz bo'ladi, yoki telefonda ovozingizni eshitib, bir marta sizning ovozingizni eshitib, qanchalik ularning kayfiyati yaxshi bo'lib ketadi. Uni Alloh biladi uni. Farzandlar o'sha narsani sezmaydi, o'zi bilan o'zi bo'lib turib, hayotimidan o'zining hayotiga qorishib ketib qoladi inson. Ota-onasi agar muhtoj bo'lsa, ularga nafaqa bermaslik, bu ham oq bo'lishga kiradi. Agar ota-ona muhtoj biladi farzand ota-onani haqiqatdan muhtojligini. Sizda masalan qo'sha-qo'sha kiyishga tuflilaringiz borda, otangizda bitta yirtiq tuflini kiyib yuribdi, bilasiz, necha yildan beri. Hay, qarri odamga bo'laveradi shu ham desangiz, bo'ldi, ana shu bola oq farzand degani shu. Nimaga siz o'zingiz kiygan narsani shun kiydirib, sizda o'zi aslida sizda yaxshini kiyish kerak ota bo'lgandan keyin. Mana bu o'sha oq bo'lishni bir ko'rinishlaridan. Yoki bo'lmasa ota-onasiga uf tortish masalan. U aynan nassan Qur'onda kelgan. Fala taqul lahumu uffin va la tanharhuma va qul lahumu qawlan karima. Ota-onangga uf dema degan. Uf deyishlik masalan ota-ona bir narsani buyurganda uf charchab ketdim degan gaplar. Uf tort. U hozir uflar manada yaxshi gap bo'lib qolgan. Bir guvohi bo'lganlarimizdan biri haramda shunday Ka'bani oldida turgan holatda bir 16 larga kirgan bola. Bo'yi ham serrayib o'zi otasidek bo'lgan bo'yi. Telefon berdi, baqiryapti otasiga. Telefonni ber. Otasi tushuntiryaptiki, "Bolam, hozir biz bu yerga ibodatga kelganmiz, Ka'bada bu yerda qizlar bilan gaplashish mumkin emas. Tarbiyani qarang. Kino ko'rish mumkin emas bu yerda. Ular hammasi borgandan keyin uyda bo'layotgan ishlar." desa, "Yo'q, berasan" deyapti. Baqir chaqir qilaverdi. Keyin otasi o'g'lini quchoqlab narroqlarga olib borib, jamoat ishlaydi, narroqlarga olib borib, bir narsalar deb keldi, baribir ham qo'ymadi, baqir chaqir qilaverdi. Keyin oxiri telefonni ochib berib, bo'yniga qo'ydi, "Qara, qizlar bilan gaplashmaysan, kino ko'rmaysan, chunki haramda o'tiribsan", dedi. "Ha, bo'ldi", dedi, ketdi bola, xursand bo'ldi. Endi bu qanaqa tarbiya bo'lganmi, hayron qolasan odam ko'rib turib. Bo'lmasa bu u bola 16 ga kirgan aql xushlik bir katta bola. Tarbiya yo'qligidan. Tarbiya nima qilamiz? Bog'chaga olib borib beramiz bolani, bog'cha bir garaj. Shunday qamab ularga multfilm qo'yib qo'yadi, bo'ldi. Qonini to'g'laydi, olib tashlaydi. Unga qancha servisiga pul deysiz, boshqa davo daskasi endi yurtga sig'maydi. Maktabi boshlandi, maktabga borgandan keyin bir tuda balani yig'adi, muallimda o'zida bir tarbiya yo'q. Men umumiy aytmayman, yaxshilar ham bor. Lekin aksar holatda shunaqangi holatlarni ko'rasiz. Ana shundan bolalar nima bo'lib chiqadi keyin? So'kishni ham o'rganadi, bemazagarchilikni ham o'rganadi, tarbiyani buzilishligi. Bu maktabga ilm o'rgansin, tarbiya bo'lsin desangiz, bir yilda ichida bola shunaqangi betarbiya bo'lib qoladiki, odam qanday qilib buni isloq qilishni odam garang bo'lib qoladi keyin.
biz nima qilsak ham farzandlarni ushlashligimiz kerak, tarbiyalashligimiz kerak. Bu sizning muammoingiz bu. Nima qilsangiz qiling, bolangizni tarbiya bering. Ana shu asoslarga ko'ra tarbiya bering. Tarbiya berish degani bir uyga qamab o'tirish degani emas bu. Tarbiya asoslari ham hozir biz avvaldan aytib kelayotgan narsalarda jismoniy tarbiya, iymoniy tarbiya, aqliy tarbiya, ruhiy tarbiya hammasini inson men hozirgi endi oxirgi o'rganayotganmiz ijtimoiy tarbiya. Bularni hammasini joy-joyiga qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, biz ota-onaga oq bo'lish haqida gapirayotgan edik. Buni suratlari juda ko'p. Ota-onaga oq bo'lishmasa, nafaqa bermay qo'yish, agar ota-ona muhtoj bo'lib turganligini bilib turib, inson qodir bo'lib turib bermasa, o'sha oq farzand degani shu. Yoki ota-onani ko'zini yoshini oq qilsa, nohaq holatda ko'z yoshini oq qilsa, bu oq bo'lgan. Hattoki Alloh subhanahu va taolo ota-onani yaxshiligini jihoddan oldinga qo'ygan. Jihod farzi ayin bo'lgan ko'rinishi bor, farzi kifoya ko'rinishi bor. Farzi ayin bo'lsa, bu Allohning haqqi bo'ladi, bu birinchi o'rinda turadi. Agar farzi kifoya bo'layotgan bo'lsa, ota-ona rozi bo'lmasa, bu odam ketishi mumkin emas. Bir kishi kelib turib, "Ey Rasululloh, men jihodga yozdirib qo'ydim o'zimni borish uchun. Lekin meni qarri ota-onam bor, nima qilay?" deganda Rasululloh aytlarki, "Fafihima jahid. Sen o'shalarda jihodga bor, xizmatini qilgin" deganlar. Jihoddan qaytarib olgan o'sha odamni. Ota-onaga xizmat qilishlik uchun. Shunchalik huquqi kattaligidan berdi. Xo'p, bu yerda juda ko'p odoblarni shu muallif bizga aytgan ekan. Ba'zilaridan aytib o'taylik tezlik bilan. Ota-onaga bolaga buyurgan ma'siyat bo'lmagan ishda nimaga buyursa, itoat qilishligi. Keyin juda odob bilan odam muomala qilib gapirishligi. Masalan, gapirishlikdagi vaqfid lahuma janahaz zulli minar rahma. Yumshoq gapirish kerak. Ba'zi bir odamlarda juda bolasi erka bo'lib katta bo'ladi-da, ota-onasiga qilgan muomalasini ko'rsangiz juda qiziq. Qo'pol gapni gapiradi. Yoki onasiga sensirab gapirayotganlar bor. Ana shu odam oq bo'lgan farzand degani. Onasiga sensirab gapirgan yoki kallasi ishlamaydi bu, miyasi aynib qolgan bu chollarni deb. Boboy momay deb gapiradi ota-onasini. Boboy momay, ana shu oq bo'lgan bolani ko'ramansiz, mana shu odam. Ota-onasini boboy momay deyaptimi? Bu oq bo'lgan odam degani. Yoki hoji bo'ladi deydi otasiga. Ota deyishga tili bormaydi-da, hoji bo'ladi deydi. A bu senga kim bu hoji bo'ladi degan odamday, xuddi bir qo'shni odamni gapirganda gapiradi hoji bo'ladi. Yoki otasi bilan masalan pul talashsa. Bu oq bo'lish degani. Pul talash, ota bilan pul talashilmaydi. Shunday haqingiz kelib qoldimi, keching keting. Chunki bu narsa huquq prinsip, birinchi o'rinda turayotgan huquqlardan bu. Ota-onani qo'lini, masalan, bu urfdan kelib chiqqan narsa, masalan, qo'lini o'pishlik. Bizda urfimizda bu narsa yo'q. Va bo'lsa qilish kerak buni ham. Peshonasidan o'pishlik, hurmatdan olimlarning qo'lini o'pish, ota-onani qo'lini o'pishlik bor bo'lgan narsalardan bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lgan. Nima talab qilsa, shularda ikrom qilishlik. Masalan, muhtoj, ehtiyoj bor narsalarni odam bilib yurish kerak. Ota-ona nimaga muhtoj bo'lyapti? Masalan, qish kelib qolganda oyoq kiyimi bormi, yo'qmi? Hamma holatidan xabardor bo'lib turish kerak. Agar bilib turib o'sha holatini ko'rmaslikka o'tib ketaversa, o'zlari indamayapti-ku deb, lekin bilasiz muhtoj. Mana shu narsa ham oq bo'lishga olib kelayotgan narsalardan. Ishlarda maslahat so'rashlik, ota-onadan maslahat bilan ish qilishligi. Va ko'p duo qilish kerak ota-onani haqqiga. Farzandni burchi vazifasi ota-onani haqqiga duo qilishlik. Agar oldilarida agar ota-onani oldida mehmon bo'layotgan bo'lsa, eshikni yaqinroq joyida turishlik. Ota-onani bir ko'ziga qarab turish kerak, bir narsa desa xizmat qilish uchun. To'rga o'tib ketib qolmaydi farzandiga. O'tib yonboshlab o'tirib oladi-da uyga kelib masalan. O'shanday holatda ota turib xizmat qiladi, bola o'tiradi, xaxolashib mehmonlar bilan. Otasi choydimlar, "Bo, ota ikkita olib kelaykansiz" deb qaydi o'tgan joyida. Nima sen turmaysan? Tarbiya yo'q, uni turish uchun unga kalla kerak, tarbiya kerak unga. Ko'pchilik bolalarni farosati yetmaydi shunga. Yomon bola emas. Lekin farosat yetishmaydi. Bittasi bir mehmonda o'tirgan joyimizda katta bola bir 100 kilo bor o'zi ham taroziga tortsa, choy tugab qoldi, otasi choyningni olib turib bolaga bunday ko'rsatdi. Nima degani bu? Choy olib ketgani? Bolasi qarab turib, "Ha" debdi. Nima bunday qilyapsiz degani bu. O'sha mezbonlardan biri yig'lab kulganligi esimdan chiqmayapti. Qoyil senga gap yo'q debdi voy bolaga. Ota-onani oldida ovozni baqir chaqir qilib qattiq ko'tarmaslik.
gap orasida uzib qo'ymasdik. Masalan, gap, masalan, telefonda gaplashishda ham, boshqada ham ular gapirib bo'lmasdan turib, bo'ldi, tamom, taq uzib qo'ysangiz, bu oq bo'lishga olib kelayotgan narsalardan bu. Gap tugash kerak, o'sha gapni odob bilan boshlab, odob bilan tugatish kerak. Hovlidan izn so'ramay chiqmaslik ota-onadan. Men ketyapman bir joyga ketayotgan bo'lsa, uni otasi ham, onasi ham bilmaydi. Yo nima ishingiz bor deydi, ba'zi bolalar borki, ota-onasi qayerdasan desa, nima ishingiz bor deydi. Men yosh bola emasman-ku deydi. Shuni bilish kerakki, bola o'lguncha yosh bola ota-ona uchun. Yosh bola hech qachon o'sha holatdan, yoshligidan siz chiqib ketmaysiz hech qachon ota-ona uchun. Shuning uchun men yosh bola emasman-ku, qayerdasan desa, to'g'ri javob berish kerak. Falon joyda edim, mana boraman, nima qilyapman. O'shani ko'ngil ko'tariladi mana shu bilan, ular sizga xavotir olgandan so'raydi. Nima sizga dunyodagi boshqa odam so'ramaydi, qayerdasan deb aynan ota-onangiz so'raydi. A sizga ularni qalbida siz joy olib turgan bo'lasiz. U qachon kelayotgan, nima qilib yuribdi ekan? A siz bo'lsa ishingiz bo'lmasin. Yuribman men deb degan gaplar mana bu oq bo'lishga olib keladi. Uxlayotgan bo'lsa bezovta qilmaslik. Uxlayotgan bo'lsa bezovta qilmaslik. Va xotinini, bolalarini ota-onasidan ustun qo'ymaslik. Ko'pincha bo'ladi bu. Ko'pincha bo'ladigan narsa o'sha ota-onadan xotin bola chaqasini ustun qo'yadi. Mana bu ham oq bo'lishga olib keladi. Mizonni to'g'ri qo'yish kerak odam. Agarda bir odamga yoqmaydigan ish qilsa, ma'lumot qilib tashlamaslik. Ayniqsa ota-ona qarib qolgan paytda, odamni yordamiga muhtoj bo'lib qolgan paytda, agar siz ozroq bir ularga bir pul tomondan, boshqa tomondan o'tkazib qo'ygan joyingiz bo'lsa, birdan insonni bir qarish tili o'sadi. Ana shu joyda ehtiyot bo'ling, oq bo'lib qolishingiz hech gap emas. Hech qachon agar ular sizdan bir ajablanmaydigan bir nima gap gapirsa, bir ish qilsa masalan, ko'pincha sog'ligi yaxshi bo'lmaydi yoki saxir bo'ladi, ba'zan qarri odam siqiladi-da bir xil gaplarni gapirib qo'yadi, bir xil holatlar bo'ladi. Ana shu paytda sabr qiling. Bu insonni ya'ni juda nozik nuqtalaridan biri. O'shanda sabr qilishga o'rganish kerak. Va ota-onani oldida xaholab kulmasligi. Masalan, xaholab baqirib kulib, bu ham bir beodobchilikka kiradigan narsalardan. Va oldilaridan taomni olib qo'ymaslik. Yegan paytda shu ba'zilar bosh narsaga qaramay tegis kelgan narsani shundoq ildirib olib ketaveradi oldingizdan ham. O'sha bu narsa o'sha otasiga, onasiga nisbatan behurmatchilik bo'ladi. Ulardan oldin taomga qo'l uzatmaslik. Ular o'tirgan joyda oyog'ini uzatib uxlab olmaslik, yotmaslik. Oyoqni uzatmaslik. Bu narsa aynan bizda alhamdulillah o'zbekchilikda juda yaxshi bu odob axloqlar. Mana shu narsalar din bo'lsa ham arablarda kam ko'rasiz bunaqa narsani. Endi dindorlari nimalar yaxshi. Umumiy holatda hurmat-izzat bunaqangi mentalitet yo'q ularda. Kattani hurmat qilish, hali bizga kattani hurmat qilish ham keladi. Ya'ni yosh bolalarga o'zidan kattani hurmat qilishni o'rgatishlik. Bu juda kerakli narsalardan. Keyin ulardan oldin bir joyga kirib ketib qolmaslik borganda, masalan eshikdan kirganda, ayniqsa arab diyorida o'sgan bolalar ota-onasiga ham rioya qilmaydi. U sizga-ku ham rioya qilmaydi. Lip bitib oldinga o'chib ketaveradi. Qaramaydi ham orqasidan kim kelyapti. Biz yoshligimizdan o'rgatilgan narsa o'zingdan yosh katta odamni oldida yurma. Ayniqsa u odam yosh katta odam, masalan ustozingiz bo'lsa yoki bo'lmasa ota-onangiz bo'lsa, uni oldiga umuman tushmasligingiz kerak. Hatto ota-onang o'tirgan tomga chiqma deyilardi. Ota-ona turgan tomga chiqishlik bu ota-onani ustidan o'tirishlik, behurmat qilishlikka kiradigan holat bo'lib qoladi. Va chaqirganda labbay deyishlik. O'zini ishi bilan bo'lib, masalan telefonga qarab o'tiraveradi, necha marta chaqirsa ham bir 10 tasida bir ha deb qo'yadi yoki o'shani ham qilmaydi. Ha, faqat menmi deydi. Mana bu narsalar ham o'sha oq bo'lishga olib kelayotgan narsalardan. Va ular hayotligida ham, hayotdan o'tib ketganda ham ularni do'stlarini odam rioya qilishligi, sila rahim qilib turishligi, ota-onaga yaxshilik qilishlikda davomiyligini biri o'lib ketgandan keyin ham ota-onani odamlari bilan, do'stlari bilan, otani do'stlari bilan do'stlik qilib turishlik, bu o'sha sila rahim otaga bo'lgan yaxshilik bo'ladi. Ularni haqlariga duo qilishlik va ota-onasiga yaxshilik qilmagan, ota-onasiga oq bo'lgan bolalar bilan birga yurmaslik. Mana shu ham ota-onani nimasiga kiradi. Yoki bo'lmasa ota-onasiga, ota-onasi yomonlik qilgan odam bilan aloqani uzib qo'yishlik. Ba'zi odamlar bor, siz otasi bilan masalan yuz ko'rmas bo'lib, otasini qancha so'kib, mahkamaga tortib, boshqa qilgan odam bilan yana do'stlik qilib yuradi bolasi. U otam bilan bo'lganki, menga nima deydi? O'sha ota buni eng ulug' odami-ku bu. Bu ham o'sha prinsiplarni yo'qligidan. O'lgandan keyin haqlariga duo qilishlik.
bu narsa eng asosiy narsalardan. Bu juda ko'p narsa qilinish kerak bo'lgan narsadan. Va qur robbi rahamhuma kama robbayani sagira. Ey Robbim, yoshligimizda bizni qanday tarbiyalagan bo'lsa, xuddi shunday ularga rahim qilgin deb ota-ona haqqiga duo qilishlik. Bu narsalar ba'zi bir odoblar, mana hozir aytilgan narsalar. Biz shu narsaga e'tiborli bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Farzandlarni shuni ustida o'rgatishligimiz kerak. Ota-onani haq huquqi katta ekanligini o'rgatish kerak. Ular hali multfilmda ko'rgan narsasi, kinoda ko'rgan, teleserialda ko'rgan narsasi, bilgan narsasini, u hur inson xohlagan narsasini qilaveradi. Ular u ularning madaniyati. O'shani siz boshdan bosh bolaga tushuntiringki, "Bolam, sen musulmon odamsan. Biz musulmonmiz. Musulmon odamni o'ziga yarasha madaniyati, uni mentaliteti, saqofasi bo'ladi. Huviyasi bo'ladi. Biz mana shunday odamlarmiz. Bizda prinsip bor, bizda aqida bor, savobitlar bor. Mana shulardan biri ota-onani haqqiga rioya qilishlik bo'ladi. Alloh taolodan so'raymizki, Allohim foydali ilm bersin. Vaqtimiz tugab qopti ekan. Inshaalloh shu joydan kelasi darsdan davom ettiramiz. Alloh taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin, o'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin. Gunohlarimizni mag'firat qilsin, qiyomat kunida tarozilarimizni og'ir qilsin. Namoy amallarimizni o'ng qo'limizdan bersin. Va sirot ko'prigidan ko'z ochib yumguncha o'tib ketadigan kishilar safidan bo'laylik. Firdaus jannatlarida nabiyinlar bilan siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan Allohim birga qilsin. Adama a'lam robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallohumma va barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu va salam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.